To'rt mazhabda soqolning hukmi. Furqon da'vat markazi tayyorladi. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Barliq maqtashlar Allohga xosdir. Durd va salomlar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga, u zotning oil tavobatlarga, sahob kiramlarga bo'lsin. Payg'ambarlarning tuganchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga ergashgan jimi solih taqvodorlarga baxt, saodat, salomatlik, xotirjamlik va boshqa hamma yaxshiliklar yor bo'lsin. Bu maqolada asosliqi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning va to'rt mazhab olimlarining soqol haqidagi hukmlar bayon qilinadi. Alloh barcha musulmonlarni sunnat ustida birlashtirsin va dushmanlardan g'olib qilsin. İmam Buxoriy, İmam Muslim va boshqa muhaddis imomlar Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Burtni qisqartib, soqolni o'stiringlar." Buxoriy 5443 numurliq, Muslim 600 numurliq hadislar. Boshqa rivoyatda mundaq kelgan: "Mushriklardan farqli yo'l tutinglar. Burtni qisqartib, soqolni o'stiringlar." Muslim 602 numurliq hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Burtni qirqib, soqolni o'stiringlar. Majusiylarga xilof ish qilinglar." Muslim 383 numurliq hadis. Shafiy mazhabida soqolning hukmi. Mazhablarning rad tartibi Uyg'ur ilpa tartibi bo'yicha tuzildi. Sharhul Ubab nomli Shafiy mazhabi asarda mundaq deyilgan. Ibnul Rifa mundaq degan: İmam Shafiy al-nomli asarda soqol tushirish harom degan. Sharhul Ubab val Hashiya Ibn Qasim al-Abbadi 9-jild 376-bet. İmam Navaviy mundaq degan: To'g'ri ko'z qarash shuki, soqolni o'z holiga qo'yib berish kerak. Uni qisqartishga va boshqa yo'l bilan cheklashga bo'lmaydi. Fathul Bari 5892 numurli hadisning sharhisi. Shafiy mazhab muhaddisi İmam İbn Hajar Fathul Bari'da Sahihul Buxoriydagi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mushriklarga xilof ish tutinglar. Soqolni uzartib, burtni kesinglar. Buxoriy 5892 numurli hadis. Bu hadisni sharhlab mundaq degan: Bu soqolni komil va mo'l qo'yish ma'nosini bildirdi. Fathul Bari 5982 numurli hadisning sharhisi. Maliki mazhabida soqolning hukmi mundaq degan: Soqolni tushirish harom. Xutum mijozlardan boshqa hech kim bundaq qilmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning komil soqli bor edi. İmam Muslim Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis. Sahih hadislarda kelgan ochiq ma'nolar soqolni qirqishni cheklaganlikdan soqoldan har qanday holatda chatosh cheklandi. Maliki mazhabi olimi Dusuqi mundaq degan: Erlarning soqolni qirishi, paslatishi harom. Bu qiliq cheklandi. Hashiyatul Dusuqi ala Sharhul Kabir 1-jild 90-bet. İmam Qarafi mundaq degan: Soqolni ziyoda uzrab ketmaganga qadar o'stirish tabiiy fitratdan sanaldi. Soqol ziyoda uzrab ketganda bir tutamdan pasaytib etmagan miqdorda chatash afzal. El-Zahira 13-jild 278-bet. Hanafi mazhabida soqolning hukmi. Hanafi mazhabi faqih Ibn Abiddan mundaq degan: Hanafi mazhabida soqol bir tutamga yetmaguncha uni chatashga ruxsat yo'q. İbn Abiddin Raddul Muxtar ala Durrul Muxtar 2-jild 113-bet. Hanafi mazhabidagi faqih Xaskafi Durrul Muxtar nomli asarda mundaq degan: Soqolni elish harom. Afrikaning janubidagi ba'zi kishilardek va azliklardek soqolni bir tutamdan qisqartib o'tishni ilm ahlilaridan hech kim durust degan emas. Raddul Muxtar ala Durrul Muxtar 2-jild 113-bet. Hanbali mazhabida soqolning hukmi. İmam Bahuti mundaq degan:
Saqalning o'stirilishi va qirqalmasligi tabiiy fitratdan sanaldi. Hanbali mazhabida saqal haddidan ziyoda uzrab ketish sababli yerginishlik bo'lmasligi kerak. Saqalni kesish harom. Kashful Qina 1-jild 75-bet. Hanbali mazhabining Al-Insof 1-jild 121-betida. Sharhul Mutaha Al-Irdad 1-jild 85-betida. Ravdul Murbi 27 va 28-betlarda va uningdan boshqa mashhur fiqh kitoblardami yuqorqidek bayonlar mavjud. Alloma Ibn Usaymin mundaq degan: Saqaldan har qanday holatda chatash payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnati xilof. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam saqalni o'stiringlar degan. Kimiki payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning amriga bo'ysunmoqchi bo'lsa va u zotning yo'liga ergashmoqchi bo'lsa, saqlidan hech nimani chatmasin. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bu vaqtdagi o'giti saqilning hech yeriga yuqmaslikdir. Shundaqla bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan ilgari hamma payg'ambarlarning yo'lidir. Alloma Ibn Usaymin fatvolari 11-tom 126-bet. Saqalni tushirish mushriklarni ayollarni do'rashdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnati saqalni o'stirishning vojib, ya'ni farzligini, uni tushirish yoki qirqib turishning haromligini ko'rsatib berdi. Imom Buxoriy va Imom Muslim xotirlagan birlikka kelgan hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Burtni qirqib saqalni uzartinglar. Shu orqali mushriklardan farqlanib turinglar. Buxoriy 5442-nomerlik, Muslim 382-nomerlik hadis. Islom savol javoblarining 9977-nomerlik fatvosi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu saqilni yo'lg'ichi, ya'ni tushirgichining guvohligini rad qilgan. İmam İbn Abdülber rahimehullah Al-Tamhid nomli kitobida mundaq degan: Saqalni tushirish haromdir. Faqat zaypona xutum mijoz kishilarla saqalni tushirdi. Fatva komiteti fatvosi 5-jild 133-bet. Islom savol javoblarining 1189-nomerlik fatvosi. Muhaddis Şeyh Hammad Ansari saqalni tushirishning zinini muni 4 cho'ng botillikqa yig'inchoqlagan. 1. Rasulullohning buyrug'iga qarshi chiqish. 2. Kafir mushriklarga o'xshab olish. Ya'ni Rasululloh kimiki boshqa bir dindagi qavmga o'xshab olgan, u shulardan degan. 3. Ayollarga o'xshab olish. Rasululloh ayollarga o'xshab olg'uvchilarga la'nat qilgan. 4. Allah'ның yaratışını o'zgartib o'tish. Ya'ni Allah erlarni saqalliq, ayollarni saqalsiz yaratgan. Birovning saqal qo'yishni sunnat devilishi batildir. Shu batil destek bilan saqalni qirqishga yoki tushirishga yo'l etish texmi batildir. Qur'on, sunnat va ahli sunnat ulamolari bundoq batil maydon bilan qarama-qarshi. Saqal qo'yishning vojib, ya'ni farz ekanligini tushuntirish bilan birga har xil bahonalar bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatini tashlayotgan va tashlashni yo'lliq sanayotganlarga so'zimiz shuki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Kimiki mening sunnatimdan yuz o'riydigan, u mendan emas. Buxoriy 4675-nomerlik hadisi. Ba'zi olimlar saqalni bir tutam qoldirib qo'yib chatash durust desa, boshqa olimlar Imom Muslim Jabir radhiyallohu anhudan kelgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qilin saqli bor edi degan mazmundagi va shu vaqtda kelgan boshqa hadislarga asosan buni to'g'ri emas degan. Saqalni o'stirish to'g'risidagi bayonlar fiqh va hadis kitoblarida ko'p salmoqni egallaydi. Maqolaning ixcham bo'lishini ko'z tutib, shulardan faqat bir qismini naql qildik. Maqolamizda saqal o'stirishning to'rtli mazhabda birdek vojiblik hukmida kelganligini asosiy maqsad qilganligimiz uchun saqalni bir tutam qoldirib qo'yib, chatashning kuchli qarash yoki emaslik to'g'riliq boshqa maqolada to'xtalamiz inshaalloh.
Mujtahidlar blogidan ilindi.